Mana bugun igna olayotganimga 10-kun. Ancha yaxshi. Yengilman. Og'riqlar yo'q. Ko'zimni yumilib ochilishi ham ancha yengil. Ancha yengil. Oldin ochganingizda ham titrab turardi, xuddi bir unaqa qilganday. Tezda Zo'r. yopilib ketardida, qo'lim bilan ushlab ochardim. Ochsam ham qorachiq tepaga ketib qolardi. Hozir yo'q, Xudoga shukur, o'zi qo'limni tekkizmasam ham yengil ochib yumayapman. Bemalol, ha? Bemalol, bemalol. Endi лечение ni oxirigacha davom ettirsam, Xudo xohlasa. Boshingiz qanday, boshingiz? Boshim juda yengil, og'rimaydi. Og'riq bo'lsa ham, kecha ham boshim og'rib keluvdim. Dori ichmay qo'ydim. Shu igna olib ketgandan keyin juda ham yaxshi dam olibman. Juda ham yaxshi, uyqular yaxshi. Ha, yaxshi. Bizdan rozimisiz? Albatta. Ha, yaxshi. Alloh rozi bo'lsin hammamizdan. Albatta roziman. Shuncha yildan beri, mana 6 yildirki shu azobda qiynalayotgandim ko'zimdan. Ko'zim ko'rgan bilan qovoq ochilmasa bekor. Yurolmasdim. Hozir bemalol kitoblar o'qiyapman. Qaysidir qarindoshingiz o'sha shu kasallikdan Odessalargacha ham borgan ekan, a? Odessaga borib, qovoq ustidagi mayda teshikchalar qon bilan to'lib pitalib qolgan deb nur quysa ham ochilmagandi. Ochilmagandi. Lekin u payti bunday igna terapiyalarni bilmagan shekilli. Odessaga borib qaytib keluvdi. Shu endi olamdan o'tib ketdimi endi shu yigit? Ha. Yosh bo'lsa ham, a? Yosh bo'lsa ham, chunki avariyadan keyin nima qildida, u oyog'ini davolatdi, oyog'i sindi deb qo'lini davolatdi. Ko'zni keyin ko'ramiz degan, shungacha qon qotib qolganda. Odessaga borib keldida, keyin otasi bilan birga borganda otasi aytib keldida, hech iloji yo'q ekan, shunday qon qotib qolgan ekan. Shu o'sha 6 yil davomida ko'zim ochilib ketadi degan umid bormidi? Avvaliga umid qildim, keyinchalik umid ham qilmay qo'ydim. Chunki mana Chorsu tarafda nima bor? Darmon Nur klinikasi bor. Unga bordim. Keyin mana u nimada? Chilonzorda. Bitta nima bor ekan, eng kuchli nevropatolog dedi. Hech oddiy nevropatologga bormadim, faqat professor, lekin ular yo'q. Bittasi migren deb qo'ydi.